Mazkur favqulodda hodisaning kelib chiqish sabablarini o'rganish maqsadida biz ham ijodiy guruhimiz bilan birgalikda bino joylashgan hudud Buxoro shahridagi Abdurahmon Jomiy ko'chasiga yetib keldik va ko'rib turganingizdek binoning yon tomonida yangi bino qurish maqsadida uning fundament qismi kavlab qo'yilgan. 2 kun davomida yog'gan yog'ingarchilik oqibatida to'plangan suv natijasida avvalgi binoning bir qismi qulab ketgan. Ushbu hodisadan jabrlangan tomon bilan suhbat olib bordik. Qulagan bino egasining qarindoshi holatning yuzaga kelish sababini quyidagicha izohladi. Binoda ishchilar ishlardi. Har doim 10 ta 15 ta ishchisi bo'lgan. Chunki bu yerda bir necha yo'nalishlarda xizmat ko'rsatiladi. Yonimizda ham yana bitta bino bor edi, xuddi o'zimiznikiga o'xshagan. Uni egasi bizga muloqotga chiqdilar, telefon qildilar. Aytdilar, "Men bu anaqa joyimni buzyapman. Men bu yerga 7 etajli dom quraman" dedilar. "Agar xohlasangiz, siz ham menga binoingizni bering, sotib olaman-da, bu yoqqa ham qo'shib kengroq dom quraman" dedilar. Bizga yo'q, bu binoni sotish niyatimiz yo'q, chunki bu yerda ishlanyapti. Odamlar oilasini boqibdi. Buni yana dalshi hali bizga unaqa proyektimiz bor. Bu yerga biz investitsiya kiritib kengaytirmoqchi biz bu binoni degan maqsadda aytdik. Mart oyida ishlar boshlandi. Biz kelib juda ham yaqin keldingiz. Ikkita binoni orasida 6 metr hech bo'lmaganda joy qolishi kerak yoki avarik holat bo'lishi kerak deb murojaat qilganimizda hech kim bizga murojaatimizga javob bermadi. Bular binoni tagini qavlab kelishdi. Chegaraga kelgandan keyin bizani binoni tagini ham kovlashgan. Oldin qismini juda ko'p kovlagan bo'lgan bular. Fundamentni ham shikast yetkazgan bo'lgan. Keyin nima qilishini bilmasdan trubaga qanaqadir nimadirlar tiqib qo'yishgan, suv ketmasligini bizani ogohlantirmagan ham suvni yopkin deb. Bu yoqqa qozovogan qumini qaytib to'ldirib qo'ymoqchi bo'lgan. Shu kuni tinimsiz yomg'ir yog'ishi natijasida suv yig'ilib bino osti tuprog'ining nam tortishi oqibatida binoning 40:6, devorning 6:6 o'lchamdagi qismi qulab ketgan. Bu degani shuncha ishchi ishsiz qoldi. Shuncha oila pulga yana muhtoj bo'lib qoldi. Bu kishi dom qurishlari uchun. Vaholanki 6 metrni qoldirib yoki uklonini inobatga olib, agar shu binoni kerakli normativlar bilan, ruxsatnomalar bilan kelishilgan holatda ishchilarini o'tkazdilar-ku bizaga. Xuddi o'shanday kelishilgan holatda qurilganda shunaqa talofatlar ko'rilmasdi. Holatni o'rganish davomida tasvirga olish jarayonimizga shu atrofda yashovchi fuqarolar ham qiziqib qoldi va ular ham o'z fikrini bildirish niyatida. Juda ham yomon qurishgan. Nima kerak buncha qurib, kanalizatsiyalar ishlamaydi, chiqib yotadi. Hamma joyini suv bosgan. Undan ko'ra bizani kommunal uslubiyalarimizni yaxshi qilsalar juda ham yaxshi bo'lardi. Yaxshi ham bu jiloy dom emas, odamlar o'lib ketmadi. Holat yuzasidan aniqroq ma'lumot olish maqsadida shahar hokimligi vakiliga murojaat qilganimizda tegishli o'rganishlar olib borilayotganini va yaqin orada rasmiy javob berilishini bildirishdi. Qutqaruv otryadi tomonidan obyekt qurshab olinib, mavjud moddiy boyliklar xavfsiz chiqarib berildi. Voqea natijasida tan jarohati olganlar yoki vafot etganlar qayd etilmagan. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Zamon informatsion dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.